Savol. Valyuta kursini Markaziy bank belgilaydimi? AQSh dollarining so'mga nisbatan rasmiy kursini Markaziy bank o'rnatmaydi. Aksincha, valyuta kursi Respublika valyuta birjasida bo'lib o'tadigan savdolarda talab va taklif asosida savdo ishtirokchilari tomonidan tuzilgan bitimlar hajmi va kursi natijasida shakllanadi. Chet el valyutalari kurslarining o'zbek so'miga nisbatan kursini belgilash va e'lon qilish tartibi to'g'risidagi nizomga ko'ra, Markaziy bank valyuta kursini buxgalteriya hisobini yuritish va statistik va boshqa hisobotlarni hisoblash va shuningdek O'zbekiston Respublikasi bojxona to'lovlari va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblash uchun valyuta kursini e'lon qilib boradi. AQSh dollaridan tashqari boshqa chet el valyutalarining kurslari cross kurs metodi orqali hisoblanadi. Bunda Refinitiv Icon informatsion tahliliy portaldan olingan ma'lumotlardan foydalaniladi. Cross kurs bu ikki valyuta qiymatining o'zaro nisbati bo'lib, uchinchi valyutaga nisbatan kurslar orqali aniqlanadi. Markaziy bank har kuni, ya'ni ish kunlarida soat 16:00 ga qadar chet el valyutalarining o'zbek so'miga nisbatan kurslarini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari va veb saytida e'lon qilib boradi.